Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil halkı vel mursalin. İmamina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şe'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ge hamd, Nabi muhterem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ge salatu salam durutlarımız. Uzat ge iman kiltirib, uzatnin ansarı, uzat bilen birge muhacir bulgen sahabelerden Allah subhanahu wa ta'ala uzu razı bulsun. Kur'an-ı Kerim ve hadisi şerif namı bilen İslam membesinin esası hesaplanmış qimmatbaho tarixiy haqiqatlarni bizlargacha yetib kelishida xizmat qilgan ahli sunna val jamoa ulamolari, xolis xizmat qilgan ahli iymon, ahli ilm zotlarga Allohning rahmati, mag'firati bo'lsin. Qiyomatga qadar ahli sunna val jamoaning manhajida yurgan musulmonlarga Haq subhanahu va taoloning nusrati, najoti bo'lsin. Sizlar bilan tafsir to'g'risida bahslarimizni navbatdagi 4-chi darsini boshlaymiz. Tafsir haqida suhbatimizning 1-chi darsida tafsirga tegishli Ibn Kasir rahimahullohni hayotlari, yozgan asarlari to'g'risida gaplashgan edik. Keyin tafsir va ta'vilning ta'riflari to'g'risida tafsirga murojaat qilish kerak bo'lgan manbalar, sahobalar paytida tafsir ilmiga e'tibor va ularning manbalari to'g'risida to'xtalgan edik. Ya'ni Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish, Qur'onni hadisi shariflar bilan tafsir qilish va Qur'onni sahobalarning o'zlari guvoh bo'lgan hodisalari ilmiy saviyalariga ko'ra qilingan tafsirlarini gaplashgan edik. Bugun inshaalloh Robbil alamin shu suhbatni davom ettiramiz. Bugungi suhbatimizni mavzusi, boshlanishi Madarisut tafsir ala ahli sahobati deb boshlanadi. Ya'ni sahobalar paytida, vaqtida tafsir madrasalari, tafsirni o'qitadigan madrasalar paydo bo'ldi. Dastlab Qur'oni Karim nozil bo'lar ekan, Nabiy sallallohu alayhi va sallam xalq orasida mavjud bo'lganlari sababli tafsirning, Qur'on to'g'risidagi tushunmovchiliklarning asosiy manbai payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam edilar. U zotdan so'rashardi, u zot sharif tafsirni ummatga tushuntirib berardilar va bu bilan masala yechilardi. Keyin sahobalar davri boshlandi. Sahobalar Qur'oni Karimdan, sunnati nabaviydan eshitganlari, o'zlari guvoh bo'lgan narsalar bilan xalq orasida Qur'onga nisbatan tushunmovchiliklarni yechish xizmatini qilishdi. Ana shu xizmat jarayonida islom ummatining futuhotlari, ya'ni ko'p joylarga borib islomni tarqatishlari oqibatida endi tafsir qilishlik madrasalarga ehtiyoj tug'ildi. Qur'onni hamma xohlagan saviyada kelib, o'zining tushunchasi bilan o'qib tafsir qilib ketaverishligi o'ta xatarlik edi. Bu xatarlarni ko'ramiz. Nima xatarlar yuzaga chiqqan? Aynan Qur'onni dalil qilib ushlab olib, Qur'onni Karimni o'ziga hujjat qilib ko'rsatib, odam o'ldirishgan, sahobalarni kufrda ayblashgan, boshqa bir qancha jinoyatlarni amalga oshirishgan. Shuning uchun do'stlarim, birodarlarim, tafsir ilmi to'g'risida biz yetarli ma'lumotlarga ega bo'lishligimiz zaruriy ilmlardan ekanini bilib qo'yishimiz kerak. Hozirgi suhbatimiz albatta Allohning tavfiqi, hidoyati, inoyati bilan mana sizlar bilan bugun ham g'animat kunlarda ko'rishib turibmiz. Bu g'animat kunlardan yetarli manfaat olib, foydalanib qolishimiz kerak. Xo'p. فتح الله على المسلمين كثيرا من بلاد العالم وتوزع الصحابة في البلاد المفتوحة
وحملوا معهم علومهم وجلس إليهم كثير من التابعين يتتلمذون عليهم فقامت في هذه البلاد مدارس علمية أساتذتها الصحابة وتلاميذها التابعون أساتذتها الصحابة وتلاميذها التابعون واشتهرت من بين هذه المدارس ثلاث هي. Demek Allah Subhanahu ve Teala Müslümanlar için yeryüzünde İslami fethlerini berişini başladı. Rim fethi oldu, Fors fethi oldu, Bağdat geldi, Mavara-un-Nahr geldi Müslümanlar. İslam yeryüzünü Nurafşan kılıçını başladı. İslam borgan joylarda İslam'ı odamlarga tushuntirgan sahobalar bo'lsin, tabi'iylar bo'lsin, musulmon fotihlari hech qachon xalqni o'zlarining shaxsiy tushunchalariga qul qilishgani yo'q. Islomning odamlar qalbiga mehr-muhabbat bilan kirib borishligining asosiy sabablaridan biri islomdagi adolat mezoni bo'lgan. Islom o'zi yetib borgan joylarda har doim manbani ko'rsatgan va manbaning asl muallifi ya'ni asl murojaat qiladigan zot payg'ambar alayhissalotu vassalom ekanligini va ulamolar orqali dinni yetkazishligini ko'rsatishgan. Va ulamolar har doim o'zlari ham bu masalada o'rnak bo'lib xalq orasida e'tibor qozonishgan. Mana shu islomning zafariga qilichdan ko'ra ko'proq ma'rifat bilan tarqalishiga xizmat qilgan. Ha, madrasalar muhim rol o'ynaydi. Ana shu madrasalarni bu muallif aytibdilar. Sahobalar Allohning musulmonlarga bergan fathlari barakotidan sahobalar tarqalib ketishdi butun dunyoga. Butun dunyoga sahobalar ketdi dinni yetkazamiz, dinni yetkazamiz degan ma'noda. Qancha qiyinchiliklar, qancha mashaqqatlar, qancha adolatsizliklar bo'lishiga qaramasdan ular adolatsizlikni gapirib o'tadigan, o'tiradigan maydakash kampirlarga o'xshab qolishgani yo'q. Hozir bizda bor-ku, adolat, adolat, adolat deyveradi, o'zi birorta adolatga tegishli ish qilmaydi. Oilasi parokanda, hayoti rasvoyi raddibalo, lekin qachon qarasa adolat qayerda deyveradi. Sen o'zing adolat uchun nima xizmat qilding desangiz yo'q. Sahobalar unday bo'lishmadi. Har qanday zulm, har qanday tazyiq, har qanday ta'qibga qaramasdan dinni yetkazishlik uchun dunyoga tarqalishdi. Va o'zlari bilan birga ilmlarini olib ketishdi. Ha, ilm birodarlar kitobni o'zida yozilgani bilan emas. Juda ko'p o'rinlarda islom ummatini yo'ldan chalg'itishga uringan dushman ilm deganda sizga kitobni ko'rsatadi. Kitobni ko'rsatadi. Mana deydi, ilm deydi, bundan o'qiysan deydi, o'qib bo'ldi, tushunganingcha amal qilaver deydi. Bu İslom ummati ichida katta xatar. Nima uchun? Chunki o'qilgan kitobni aslida nima ma'noda ekanligini shu kitobning mutaxassislari to'g'ri biladi. Har qanday asarni yozgan odamni o'zini irodasini topish qiyin. Endi Allohning kitobi Payg'ambar alayhi salatu vasallamga 23 yillik risolat vazifasini buyurdi Alloh taolo. Balligh ma unzila ilayka dedi. Va illam taf'al fama ballaghta risalatah dedi. Sizga buyurilgan ishni qiling. Sizga yuklatilgan vazifani yetkazing dedi. Agar kitobni o'zidan hamma tushunib, din islom shu ekan deb amal qilib ketishligi imkoniyati bo'lganda edi, Allohga oson edi bu. Payg'ambarga ehtiyoj tug'ilmas edi. Bir kitobni kitob holatida Ka'bai Muazzamani ustiga tap etib tashardi, hamma olib olib o'shanga qarab amal qilib ketaverardi. Islom bu uslub bilan dunyoda insonlarga namuna bo'lgani yo'q. İslam qanday namuna bo'ldi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir va zakarallaha katira. Batahqiq sizlar uchun Rasulullohda go'zal namuna bor.
ibrat bor, namuna bor. Nima degani? Shunda o'qib qo'yilaveradigan oyat emas bu. Qur'oni Karimdagi bu oyat musulmonlarning bugungi kundagi havoyi nafslari bilan vasvasga tushayotgan fikrlarini parchalash kerak. Unday bo'lsa bu, bunday bo'lsa u, demak mana qaykanda, demak mana qaykanda, unda mana unga nimaga unday demayapsiz, unda mana bunga nimaga bunday demayapsiz degan vasvaslardan qutultiradigan oyat bu. Bizga Rasulullohda o'rnak bor. Bizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda o'rnak bor. Nimada? Qur'onni tushunishlikda. Qur'onga qanday amal qilishligimizda, Qur'onga qanday ergashishligimizda ilk manba kim? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. 23 yil bu hodisalarni o'zlari qahramoni bo'lib sahnada, hayotda yashab berdilar. Sahobalar oldilarida turib berishdi. Bu jamoaga nozil bo'ldi Qur'on va bu jamoa hayotlarida buni yashab ko'rsatib berishdi. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Allohning rasulida uswatun hasana bor, go'zal namuna bor. Kim uchun? Liman kana yarjulloha, Allohga muloqot qilish, ro'baro kelishligidan umidi borlar uchun. Allohga ro'baro boramiz bir kun. Bu iymoningiz bunga nisbatan ishonchingiz tom, tugalmi? Tugalmi? Allohga ro'baro kelishligingizga aniq ishonchingiz bormi? Nimaga troll profil ochib olasiz? Nimaga? İmanı, ana şu troll profil açıp alıp İslam ümmetinin içinde türlü fasat demek, nimege undak, nimege bundak diyetkenlerini kıyamet günü de Allah'a robaro kilişlik etikadı da işgal var. Hazır gepirada, hakaret kıladı, sokada her türlü gepini gepire uğradı da. Lekin kıyamet günü robaro kilişlik korkunçu yok. Şunun için bunlar usveni, namunanı, fikri manada Qur'oni Karimga ergashishlik namunasini Rasulullohdan olmaydi. Nimadan oladi? Demakiyasidan oladi. O'zining shaxsiy tushunchasi, mantig'idan oladi. Unday bo'lsa buni nimaga unday qilmayapsiz? Unday bo'lsa nimaga siz buni bunday qilmayapsiz? Dan boshqa gap yo'q. Liman kana yarjulloha wal yawmal akhir. Oxirat kuniga iymoni borlar uchun Rasulullohda namuna o'rnak bor. Yana nima? Ve zekar Allah'a kethira. Allah'ını köp zikir kıladigen adamlardı. Allah'ını köp zikir kılıçlikini tafsir ediyem kelamiz inşallah. Manalardan bittesi Allah'ını eslegen adam özüce Kur'an'dan bilmesten tırıp gap gapirmeydi. Kim? Arap dilini bilmesten tırıp Kur'an'ın sebebi nüzulünü örgenmesten tırıp Kur'an'ı tegişliği bulgen ilimlerini örgenmesten tırıp bu köçege kirmesten tırıp Kur'an'dan gapirayotgan adam Allah'ını eslemeye gapirayapti. Allah'tan korkunçu yok bunu. Ha, biz Allah'tan korkamız mı? Bu hitap, bu ilmi sohbetimiz bizge tegişli biraderler. Biz özümüz mana şu menhecde bunge itibar karartışımız gerek. Sahabeler özlerden ilim kaldırıştı. Ular oşa ilimleri bilen dünyaya tarqab ketişti. Ve borgan joylarida jim turishgani yo'q. Sahobai ikromlar, payg'ambarni ko'rgan baxtli insonlar, iymon keltirgan musulmon ummatga katta namuna sifatida, payg'ambarni ko'rgan zot sifatida maydonda turib berishdi. Odamlar kelib ularning atrofida to'plandi va dars oldi. Mana shu darsni olganlar tobi'inlar deyiladi. Sahobaga ergashgan. Sahoba kim o'zi? Sahoba deb suhbatdan olingan o'zi. Sahoba musohaba qilgan, suhbat, yondosh, do'st, birodar degani. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sahobasi degani nima degani? Payg'ambar alayhi salatu vasallamni ko'rgan, u kishiga iymon keltirgan va u kishi bilan suhbatlashgan. Bir marta bo'lsa ham suhbatlashgan bo'lsa, iymon keltirgan sahoba hisoblanadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarda yashab, Payg'ambar alayhi salatu vasallamni ko'rmagan bo'lsa sahoba bo'la olmaydi. Masalan, bu Qarani
Uvays Qarani rahimahulloh payg'ambar alayhissalom davrlarida yashaganlar, lekin iymon keltirganlar, lekin payg'ambar alayhissalotu vassalomning suhbatlariga musharraf bo'lmaganlar. Nima deyiladi? Sahoba emas u kishi. Sahoba kim ekan? Sahoba payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rgan bo'lish kerak, u kishiga iymon keltirgan bo'lish kerak va u kishi bilan suhbatlashgan bo'lish kerak. Sahobalar bular. Tobi'in kim? Tobi'in degani sahobani ko'rgan bo'lish kerak, sahoba bilan suhbatlashgan bo'lish kerak, ya'ni iymon keltirgan musulmon bo'lish kerak. Ana shu sahobalar borgan joylarida, yetib borgan manzil makonlarida har doim atroflariga shogird to'plashdi va dinni ta'lim berishdi. Din mana shunday tariqada bizga yetib keldi. O'sha sahobalar davrida 3 ta madrasa mashhur bo'ldi. 3 ta madrasa mashhur bo'ldi. Butun ummat shu madrasadan ta'sirlandi, qolgan joylariga o'sha madrasaning talabalari islomni ilmiy faoliyatini yetkazdi. Birinchisi Madrasatu Makkatul Mukarrama. Makka-i Mukarramada joylashgan madrasa. Madrasa quruq bu biz o'ylayotgan binodan iborat emas, madrasa sahoba. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning madrasasidan yetilib chiqqan yetuk alloma bo'lgan sahoba Makka-i Mukarramada madrasa tashkil qildi. Sahobaning otlari nima edi? U madrasaning ustozi kim edi? As-sahobiyul jalil ibn Abbas radhiyallohu anhuma. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhuma. Bu kishi Makka'ning ustozi edilar. Tafsir borasida. Boshqa ilmlar haqida ham to'xtalamiz, lekin tafsir haqida dars ketayotgan uchun tafsirga urg'u beryapmiz. Ha, fiqhni ham, merosni ham, aqidani ham o'sha Makkada mazhablarning tashkil topishligidagi xizmatlarda ham Makkaning ustozi Ibn Abbos edilar. Radiyallohu anhum. Shogirdlari kim edi? Shogirdlar ulug' tobi'iylardan. Kim? Sa'id ibn Jubayr. Mujahid. Tafsir borasida bular doim zikr qilinadi, eski olinadigan zotlar. Ikrima tafsir borasida tobiinlarning kattalaridan, ya'ni Tavus, Ato ibn Abi Rabohga o'xshagan zotlar, Makkadagi tobiinlar. Sahobani ko'rgan, iymon keltirgan va o'sha madrasaning peshqadam zotlari sifatida yetishgan odamlar. Ikkinchi mashhur madrasa Madrasatul Madinatil Munawwara. Madinai Munawwarada mashhur bo'lgan butun keyinchalik Madinadagi masalan Malikiy mazhabini shakllanishligida katta xizmat qilgan madrasa Madinai Munawvaraning madrasasi edi. Ustaduha as-sahobiy Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu. Madinaning madrasasi ustozi Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu edilar. Shogirdlar Madinada yetishib chiqqan, sahobadan dars olgan shogirdlar kim edi? Zayd ibn Aslam, Abul Aliya, Muhammad ibn Ka'b al-Quradiy, rahimahumulloh alayhim ajma'in. Bular juda mashhur insonlar, bular to'g'risida Alloh nasib qilsa manoqib manhaj to'g'rilarida ham gaplasharmiz. Hozir yengil o'tib ketyapmiz. Ulug' tobiinlar bular Madinai Munawvaraning madrasasidan yetishib chiqqan xos allomalar hisoblanadi. Uchinchi madrasa bu Madrasatul Iroq. Iroq madrasasi. Chunki Iroqqa keldi sahobalar. Sahobalardan kim keldi birinchi Iroqqa? Ya'ni ko'p katta ishlar oqibatida Hazrati Ali radiyallohu anhu Iroqqa keldilar. Xilofat davrlarida biroz fitnalar, xavorijlar bilan bo'lgan jamal voqealaridagi boshqa-boshqa hodisalar sababli Hazrati Usmon radiyallohu anhu ning qatllari oqibatida Hazrati Ali Iroqqa kelib joylashdilar. Iroq. Hazrati Ali bilan birga katta sahobalar. Buyuk alloma sahobalar birga kelgan. Ana shu alloma sahobalar ichida Iroq madrasasining tashkilotchisi ustozi sahobiy jalil Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu edilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu sahobalar ichida ham
ilim borasida payg'ambar alayhi salatu vasallamning sahobalari ichida o'ntalikdalar. Masalan Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Nurayn, Ali al-Murtada, Ubay ibn Ka'b kabi sanab kelsangiz, shu o'ntalikni ichida Abdullah ibn Mas'udni sanaladi. Juda juda buyuk sahobiy. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni doim lozim tutgan sahobiy. İlim borasida hamma tan olgan sahobiy. Bu kishi Iroqda madrasa tashkil qildilar. Va shogirdlari kim edi? Alqama. Alqama tobiiylardan. Masruq tobiiylardan, Aswad tobiiylardan, Murra, Amir, Hasan al-Basri, Qatoda kabi madrasaning katta peshvo ulamolari, allomalari yetishib chiqdi. Endi mana shu rivoyatlar ichida Alqama. Alqama tobiinlardan Abdullah ibn Mas'udning xos shogirdlaridan. Ular haqida ancha gaplar bor, inshaalloh to'xtalarmiz. Alqamaning tobiin Alqama shogirdi sahobani ko'rmagan tabi'a tobiin deyiladi. Alqamaning shogirdi kim? Ibrohim Naha'iy degan zot. Doim buni aytib ketyapmiz biz. Mazhablar shakllanishligida ham mana shu mavzulardan foydalanaylik birodarlar. Atrofingizda odamlar bor. Bugun o'sha ko'p bu gaplarni tarqatib musulmonlarning o'rtasida ixtilofga sabab bo'layotganlar bor. Ular Qur'ondan, hadisdan olaveramiz deyshepti-yu. Ha mana biz zotlarni hammasini olib tashaymiz-da biz to'g'ridan to'g'ri o'zimiz Qur'on hadisdan amal qilamiz degan g'ururga aldanishyapti. Oson bo'lgandaydi, yuqorida aytganimdek payg'ambar kelib o'tirmasdi. Alloh taolo kitobni nozil qilib, ol kitobdan olaver deb qo'yardi. Yo'q, mana bu madrasalar, bu madrasalarda kelib tobiinlarning sahobalardan dars olishlari siz bilan bizni ko'zimizni ochish kerak. Bular nima xizmat qildi? Bular tarixda o'rni bormi bularni? Bularni o'rnini e'tirof qilmasdan qanaqasiga dinga amal qilaman deb hadisdan, oyatdan o'zim olaman deyishdan xijolat qilmayapti odamlar. Qana qilib olasiz? Qana qilib olasiz? Bir kishi menga savol beryapti. Palon hadis bor, shu hadisga ko'ra bizni e'tiqodimiz shunaqa deyapti. O'sha hadisni 5 ta tariqasi bor dedim men. O'sha hadis siz rivoyat qilayotgan, o'sha siz keltirayotgan o'zbekcha ma'nosini keltirayotgan hadisni arabchada Abu Davud'da, Ahmed ibn Hanbal musnatlarida, falan hadiste, Tirmizi'de, başka joylarda 5 xil tariqasi bor. Hammasini jamlab matnni aytib berinchi menga desam, og'zini ochib turibdi. Bir bilishimiz kerak do'stlar. Hazil emas bu masalalar, ya'ni bir o'ylab fikrlab qo'ysa, Qur'ondan hadis oson-ku, ish amal qilib ketaveramiz deyish bilan kelmaydi. Ya'ni biz hozir davomida ko'ramiz Qur'ondan o'zicha tushunib nimalarga odamlar botganligini. Alqama shogirdi. Alqama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning shogirdlari. Alqamaning shogirdi Ibrohim Naha'iy. Ibrohim Naha'iyning shogirdi Hammod ibn Sulaymon. Hammod ibn Sulaymonning shogirdi kim? Abu Hanifa rahimahulloh. Mana shu tariqa bilan, demak, mazhablarni ham tariqalari Abu Hanifaning fikriga bino bo'lmagan. Imom Shofiyning fikriga bino bo'lmagan. Ahmad ibn Hanbalning fikriga, shaxsiy tushunchasiga bino bo'lmagan mazhablar. Bu mazhablarning shakllanishligida eng katta mashhur madrasalardan 3 tasi ma'lum. O'sha madrasalarda ta'lim olgan kishilardan madrasa muassislari, ya'ni mazhab mujtahidlari yuzaga kelgan. Shunday katta madrasalarni ilmiy urunishlari, akademik o'rtaga qo'ygan bebaho meroslarini olib tashab, hadisdan, Qur'ondan to'g'ridan-to'g'ri olaman degan odamni naqadar sayos tushunchada ekanligini bilib qo'ying demoqchiman. Bu zotlar yana o kitobda 3 ta nuqta qo'yib qo'yibdi. Hali bunaqalar ko'p edi, asosiylarini sanab qo'ygan. Shuncha odamni yo'qqa chiqarib olib, qatga ketyapsiz, o birodar. Qayoqqa boryapsiz? Hadisdan olaveraman, Qur'ondan olaveraman. To'xtang, to'xtang. Deymiz.
Demek mana şu üçte madrasa biz tafsir ilmi hakkında gap ketyapti. Tafsir borası da ham zamanası da barcha Müslümanlar müracaat kıladigan zotlarga aylanıştı. Mesela mana bu ayet hakkında nima deysan desa, bu hakkında Alqama'dan bir rivayet eshitganman. Hoş. Alqama Abdullah ibn Mas'ud'dan rivayet qilgan. Hoş. Abdullah ibn Mas'ud Peygamber aleyhisselam'dan rivayet qilgan. Hoş. Peygamber aleyhisselam bu ayetinin tafsirini mana bunday deganlar. Men sodda qilib aytayapman. Bu ishonchlimi? Mana bu tariqa bilan biz sanat orqali ishonchli silsila bilan dinimizni o'rganganimiz ishonchlimi? Yoki bugun bittasi chiqib olib Qur'onni o'qib, o'zi xohlagan ma'noni aitsa, o'shaning gapiga ergashib ketsak ma'qulmi? Qaysi biri ma'qul? E'tibor beryapsizmi? Gap chiroyli, Qur'ondan, sunnatdan olamiz ekan, to'g'ridan to'g'ri olar ekanmiz degan gap g'urur birodarlar bu. G'urur, o'zini o'zi aldash. Mag'rurlik bu. O'zini o'zi aldash. Lekin tashqaridan qarasangiz osonga o'xshaydi. Ha, to'ppa-to'r bular haqiqatda Qur'ondan sunnatdan olyapti-ku deb o'ylaysiz. Lekin Alqama qayoqda qoldi? Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu qayoqda qoldi? Agar bu masalalarni bunga o'xshagan odamlarning ixtiyoriga berib qo'ysak, qanaqa xatarlar chiqib ketishligini bular tasavvur qila olmayapti. Tasavvur qila olmagani uchun bunga yengil qarayapti. وقد أضيف للتفسير في هذا العهد أقوال التابعين وبدأ الخلاف يظهر فيه كما بدأ يتسرب إليه الروايات والإسرائيليات بسبب رجوع بعض المفسرين لأهل الكتابين اليهود والنصارى تابعين لار دورة تفسيرية تابعين لارنين شخصي معنى لارنين هم قوشلشك سبب بولده Qaytaraman. Avvalgi suhbatlarni eshitib, buni davomini eshiting. Ya'ni bu dars muhim birodarlar. Buni yaxshi o'rganib, tafsir borasidagi biz o'zbekzabon musulmonlar saviyamizni yetarli darajaga chiqarib olsak, ixtilof qolmaydi. Asosiy ixtilof birodarlar, ilmni bilmasdan turib ilmdan gapirayotganlarning fitnasi sababli yuzaga chiqyapti. O'zi bilmaydi. Qur'onda shunday degan-ku, masalan, palonchini o'ldir degan-ku, piston joyda mushrikni o'ldir degan-ku deyveradi. To'xta. O'sha o'ldir degan gap qachon aytildi, qayerda aytildi, kimga aytildi bu oyat to'g'risida? Rasulullohning qanday hadislari bor, sahobalar nima deyshgan, tobiiylar nima deyshgan? Degan savollarga javob topmaguncha bu gapga amal qilib ketsa juda katta xatar. Odamni o'ldirib Qur'ondan dalil deydi. Dedi, hayotingizda ko'rdingiz axir. Hayotimizda ko'rdik odamlarni o'ldirishyapti. Nima o'ldiryapsan desak, Qur'onda oyat bor deyshyapti. Ya to'xta, bu Qur'onning bu oyati to'g'risida kimning nima gapi bor? Eshit, bir asrni olib yoqdi. Tiriklayin yoqvordi. Yoqvorgandan keyin odamlar hamma dunyoda musulmon ulamolar ularga e'tiroz bildirdi. Odamni yoqish yo'q axir. Desa ular titib qidirib Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni xudo deganlarni yondirish to'g'risida bitta rivoyatni olib kelishdi. Mana deyshdi. Oldin yoqib olib, keyin dalil qidirishyapti. Axir Ibn Abbosni bu rivoyatga nisbatan raddiyalari bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom yoqish, yondirish Allohning azobi, Allohning azobi bilan bandalar azoblamasin degan hadislari bor. Buni bilmasdan yoqibdi deganlar. Ha, ba'zi amallarga sahobalar o'zlari guvoh bo'lmasdan ijtihod qilib amal qilib, hadisni eshitgandan keyin ishlarini to'g'rilashgan. Mavzuning hassos ekanligini bilmagan odam bu mavzuda ot solib, changitib, maydonni hamma yog'ini chang-to'zon qilishligi xatarli ekanini bilib qo'yaylik do'stlar. Bu din birodarlar. Bu din birodarlar. Bunga amal qilishimizda dunyo va oxiratimizga tegishli mavzular bu. Yo u yoq, yo bu yoq qovaradigan mavzu. Shuning uchun monopoliya degan narsani gapirib o'zlarini payg'ambar alayhissalotu vassalomning sahobalarini maydondan chiqarib, tobiiylarni maydondan chiqarib, ularni o'rniga o'zini qo'yib olib, din deganda mana hadisdan, mana Qur'ondan olyapmiz deb o'zini manba sifatida
ko'rsatayotganlarga aldanmang. Aldanmang. Katta madrasalarni yo'qqa chiqarib, o'zlarini maydonga qo'yishyapti ular. Natija nima bo'lyapti? Odam o'ldirib, mana biz Qur'onga ko'ra odam o'ldiryapmiz deyishyapti. Qo'llariga qurol olib, musulmonning qonini halol sanashyapti. Payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida Qur'onning tafsiri Qur'on bilan va Rasulullohning hadislari bilan edi. Sahobalar davrida Qur'onning tafsiri Qur'on bilan, hadis bilan va sahobalarning aqvol so'zlari bilan edi. Endi tabi'iylar davriga keldi. Tabi'iylar payg'ambar alayhissalotu vasallamni ko'rishmagan, lekin sahobalarni ko'rib dars olishgan. Bular endi sahobalar dunyodan o'tib ketganlaridan keyin asosiy manba sifatida maydonda turishibdi. Ulardan taba'a tabi'inlar, ya'ni bularning shogirdlari. Masalan, Abu Hanifalar taba'a tabi'in. Aksar ulamolarning qavli bilan yoshliklarda ba'zi sahobalarni ko'rganlar bu ma'noda tabi'in deyishadi, lekin ilmiy asosda taba'a tabi'inlar. Taba'a tabi'in bo'lgan zotlar tabi'inlardan, ya'ni sahobani ko'rgan zotlardan tafsir haqida so'rashsa, bular tabi'inlarning manbalari nima edi? Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish, Qur'onni hadis bilan tafsir qilish, Qur'onni sahobalarning qavli bilan tafsir qilishdan keyin endi nimaga ro'baro keldi ilmiy manbalar, madrasa nimani kashf qildi? Taba'a tabi'in bo'lgan zotlar ham, ya tabi'in bo'lgan zotlar ham tafsirga o'zlarining qavllarini qo'shishni boshlashdi. Mana shu joyda deydi ulamolar. Mana shu masalalar ixtiloflarning debochasi edi. Juda ko'p isroiliyotlar, juda ko'p har turli mavzular endi Qur'onning tafsiriga kirishni boshladi. Dast deydi, bilib-bilmasdan aralashishni boshlab ketib qoldi. Xiloflar, ixtiloflar yuzaga chiqdi. Chunki ba'zi mufassirlar Qur'oni Karim mavzularini aynisini Tavrotda ham, Injilda ham borligini va islom ummati Makkada yoki Madinada, Madinai Munawvarada xossatan yahudiylar bilan birga yoki Iroqda nasroniylar bilan birga, Misrda nasroniylar bilan birga yasharkan, ularning kitoblarida ham Qur'on mavzulari, masalan, Odam alayhissalotu vassalom bilan Havvo to'g'risidagi jannatdan chiqish masalalari, Qobil Xobil mavzulari Nasroniylar bilan yahudiylar o'rtasida ularning kitoblarida mavjudligi, Muso alayhissalotu vassalomning o'zlarining qavmlari bilan bo'lgan mavzular, Bani Isroil hodisalari ularning kitoblarida ham bor edi. Va mufassirlar o'z tafsirlaridan tashqari yanada boyitish uchun ularga murojaat qilishni boshlashdi. Va o'shalarning aytgan hikoyalari, rivoyatlari Isroiliyat nomi bilan bizning tafsirlarimizga ham kirib kela boshladi. Xo'p. Tadwinut tafsir ala ahdi tabi'in. Yangi mavzuyimiz tabi'inlar, sahobalarni ko'rgan ahli ilm zotlar davrida tafsir kitoblarini yozish davri. Shu haqida. Ma'a bidayatil qarni thani lil hijra bada'a al muslimuna bitadwini ulumihim ba'da an kanu ya'tamiduna ala riwayati fi hifziha wa tablighiha wa asdara al khalifatu ar rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah amarahu li ummalihi fil afaq بجمع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان التفسير بابا من أبواب الحديث. Hijratning ikkinchi sanasi, ya'ni 100 yil o'tib ikkinchi 100 yillikka ketayotgan payt. Ya'ni bu qaysi davr? Mana 101-chi hijriy sanada ikkinchi asr boshlandi. O'sha 101-chi hijriy sanada Umar ibn Abdul Aziz 5-chi xalofai roshidillar nomzodligiga loyiq inson, adolat borasida o'rnak shaxsiyat. U kishi xalifa bo'lgan paytida islom ummatining ichida
Zakat beraman desiz, zakat oladigan adam qolmagan payt. Adolatni şu kadar o'rnatgan ki o kişi, o'zlarini o'g'illari yirtiq kiyimda yurgan, o'zlari doim roza qornlari och yurgan ummat zakat beraman desa kambag'al yo'q. Bozorlarga katta-katta joylarni osib qo'yishib, ya'ni yozuvlarni yoki chaqiradigan bir da'vatchini buyurtma bilan qo'p qo'yishib, kim och qolgan falonchining uyiga kelinglar, kimning uyi yo'q, falon joyga kelinglar, kimning mulki yo'q, falon joyga kelinglar deb ertalabdan kechgacha qichqirib o'tirgan. Hech kim kelib yordam so'ramagan. Ushnaqa davrni adolat ustiga qo'ygan inson. Ana shu davrlarda Umar ibn Abdul Aziz o'zi mashhur allomalardan tafsir, hadis, fiqh masalasida Umar ibn Abdul Aziz rahimahullohning fikrlariga murojaat qiladi ulamolar. O'zi xalifa va shu bilan birga diyonatli inson. Shu kishi ummonlariga, ya'ni ish o'z qo'l ostidagi xizmatchilarga vazifa buyuradi. Nima qiladi? Butun islom o'lkalarida qayerga sahobalar borgan bo'lsa, payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadislari deb aytilgan hamma gapni yig'ib kelishlikka buyuradi. İlmi jarayon bir aylanib, ikki aylanib, endi raketani singari uchishni boshlaydi. Umar ibn Abdul Aziz davrlarida. Nimaga? Siyosat bunga e'tibor qaratyapti. Xalifani o'zi ishboshilarga buyuryapti. Aytyaptiki, hadisni yig'inglar deyapti. Bismillah. Ha birodarlar, qaysi sohaga siyosat urg'u bersa, o'sha soha rivojlanadi. Shuning uchun siyosiy urg'u berish iqtidori bor shaxslar ham millatning manfaati qaysinda ekanligini to'g'ri tanlashi kerak va shunga urg'u berish kerak. Masalan, otarchilarga urg'u berishlik oqibatida otarchilar bugun xalqni boshiga chiqyapti. Lekin xalqqa foydasi yo'q ularni. Siyosat xalqqa manfaat beriş, xalqqa yordami tegish uchun iqtisodga urg'u berishi, meditsinaga urg'u berishi, ta'limga urg'u berishligi, siyosiy barqarorlikka urg'u berishligi, chegaralarga askariy quvvatga urg'u berishligi, diniy sohaga urg'u berishligi mamlakatni kuchli bo'lishligining asosiy unsurlaridan hisoblanadi. Bunga siyosat agar gazni bos desa, shunga urg'u beradigan bo'lsa, mamlakat tez kunda rivojlanadi. Umar ibn Abdul Aziz xalifa, islom ummatining podshohi, o'sha davrda xalifa podshoh, amiri butun xalqqa payg'ambar alayhi sallatu vasallamning hadislarini yig'ishlikka buyruq beryapti. Ana shu davr haqiqiy ma'noda butun islom ummati ertadan kechgacha madrasaga qatnaydigan ummat sifatida ta'riflanyapti. Ungacha nima qilishgan? Ungacha faqat rivoyatlar hifz orqali bir-birlariga yetkazilgan, yozish katta urg'u berilmagan. Yozish biroz bo'lgan, lekin hamma, ya'ni ommatan yozish ishiga kirishmagan. Hadisni yetkazish, ballighu anni walau bi aya, yo ballighu anni walau kalima degan ma'nodagi hadislardan foydalanib oyatlarni yetkazish, kalimalarni yetkazish yoddan bo'lgan. Hadisni yod biladi, yod o'sha hadisni keyingi shogirdiga yetkazadi. Umar ibn Abdul Aziz 101 hijr sanada vafot topgan, butun ufqqa, atrof javonibga hadislarni to'plashlik vazifasini buyuradi. Hadisni to'plash, biz tafsir haqida gaplashyapmiz, nima uchun hadisni gapiryapsiz deyishingiz mumkin. Bismillah. Hadislarni to'plash tafsir uchun eng katta xizmatlardan biri hisoblangan. Nimaga? Chunki tafsirning asosiy manbai nima edi? Payg'ambar alayhi salom edi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadislarini to'plash bu tafsir to'plash degani edi bir ma'noda. Chunki hadisning bir bobi to'laligicha tafsir. O'sha paytlarda mana hadislar to'planishini boshlar ekan,
Nima bo'ldi? Bitta surani yoki bitta oyatni boshidan oxirigacha tafsir qilgan hadislar to'planib jamlandi. Dastlabki tafsir yozishlikka bo'lgan turtkini aytayapman men. Dastlab o'sha hadislarni to'plash oqibatida oyatlarga aytilgan tafsirlar bor payg'ambar alayhissalotu vasallam tomonidan. İhlas surasiga aytilgan, Asr surasiga aytilgan tafsirlar bor. Bu tafsirlarni yig'ib-yig'ib bitta sura, bitta oyat, to'tta oyat kabi tafsirlar paydo bo'ldi. Birinchi tafsir yozishdagi urinishlar. Summa infasalat tafsir tadrijiyan anil hadis. Keyinchalik hadislar jamlanar ekan, hadislarda hamma mavzu bor. Aqida bor, fiqh bor, tafsir bor, tarix bor, targ'ib bor, tarhib hammasi bor. Keyin-keyin sekin-sekin odamlar bu ilmga e'tibor, ehtimom ko'paygandan keyin tafsirni hadislardan alohida ajratib, yangi bob, yangi ilm sifatida shakllantirishdi. O'sha dastlabki yozilgan kitoblarda G'aribul Qur'on nomi bilan boshlandi. Ya'ni Qur'on oyatlarida tushunarsiz bo'lgan, masalan, hamma g'arib degani bu Qur'oni Karimda tushunarsiz narsa bor degani emas. Ya'ni bu salbiy ma'noda emas. G'arib degani hamma ham ishlatib, hamma ham to'g'ridan-to'g'ri tushunib ketmaydigan mavzular. Shu kabi mavzularga tegishli tafsirlar yozilish boshlandi. Shu kabi mavzularga, G'aribul Qur'onga tegishli. Masalan deylik, bularni yozgan ilk mufassirlardan Ru'asi degan odam Hijriy 170-sanada dunyodan o'tgan, 2-chi Hijriy asrning insonlaridan. Kesoiy, bu kishining ham G'aribul Qur'onga tegishli kitoblari, Farro, bu kishining ham G'aribul Qur'onga tegishli tafsir kitoblari zohir bo'ldi, yuzaga chiqishni boshladi. Keyinchalik summa zaharat at-tafasir al-ula allati tanawalat as-suwar wal-ayat ka tafsir Ibn Moja. O G'aribul Qur'onda kalimalar to'g'risida gaplarni, masalan, Kisoiylar lug'at borasida, nahv borasida ma'lum tanilgan odamlar. Farro lug'at borasida, nahv borasida kalimalar bo'yicha mutaxassisligi yuzaga chiqqan insonlar. Ana shu mutaxassislarning tafsirlaridan keyin Ibn Moja, muhaddislardan Ibn Moja 273-chi hijriy sanada vafot topgan. 3-chi asr o'zi. 3-chi hijriy asrda to'la suralarning tafsiri yoki to'la bir oyatlarning tafsiriga murojaat qilishni boshladi. Shulardan yana bittasi 310-chi hijriy sanada vafot topgan Ibn Jarir al-Tabariyning tafsirlari misol bo'ladi. Yana bittasi Ibn Mundir an-Naysaburiyning tafsirlari. Naysaburiy 218-chi hijriy sanada vafot topganlar. Ibn Abi Hatim. Bu kishi ham o'zi hadis to'plash oqibatida tafsirga bob ajratib, tafsir yozganlar, jamlaganlar. Bu nima? 327-chi hijriy sanada vafot topganlar. Tanawalat hadhihi at-tafasir ula g'arib al-alfaz. Bularning barchasi tafsirini butunicha qo'yaveradi oldingizga, lekin o'sha tafsirni Qur'oni Karimdagi g'arib bo'lgan, tushunish qiyin bo'lgan narsalarni ochiqlashlikka bag'ishlangan. Iradu ma warada min al-hadith. Ana shu g'arib ma'nolarini qattan bilamiz desa, bu haqida sahoba bunday degan, bu oyat haqida payg'ambar alayhissalom bunday degan deb ochiqlashgan. Sahoba tobiinlarning fikrlari bilan tafsirlar ochiqlangan. Masalan deylik, mana shunga o'xshagan hodisalardan bismillah. Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida Shomda Subayg ibn Isil degan odam odamlarni ichiga chiqib olib, Qur'ondagi g'arib oyatlarni, hamma ham tushunavermaydigan mavzularni odamlar ichida tarqatib, hammaga savol berib, qotirib qo'ydimi qilib yurgan. Shunda Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga bu gap yetib boradi Madinada. Va Abu Ayyub al-Ansoriyga aytadilarki, yo Abu Musa Ash'ariyga, Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ga aytadilarki, o'sha odamni menga yubor deydilar. U odamni karvonga solib olib kelishadi.
Hazreti Umar u bilan gaplasha aytadilarki, nima deysan deganda, u savol beradi. Val mursalatu urfa. Nima degani? Shunda Hazreti Umar aytadilar, buni men nozil bo'lgan joyini ham bilaman, buni payg'ambar alayhissalom bu ma'noda aytganlar, buning ma'nosi bu. Yana nima savol? Yana savol beradi, yana javob beradilar. Yana savol beradi, yana javob beradilar. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Boshqa savol yo'qmi? Yo'q. Hazrati Ibn Abbosga aytadilar, menga xurmoni yog'ochlardan olib kelgin. Xurmoni yog'ochini hul qilib olib kelib olib, rosa savalaydilar. Orqalari qonab ketadi. O'lguday kaltaklagandan keyin olib kirib qamab qo'yadilar. Tafsir haqida gap ketyapti, birodarlar. Tafsirni muhofazasi haqida. Har kim xohlagan odam Qur'ondan aytib, buning ma'nosi mana bu, bunga nima deysiz, deyish oqibatida katta fitna borligini bilgan Hazrat Umar. Shuning uchun uni qattiq jazolaganlar, 15 kun jazolaganlar. 15-chi kuni aytganki, men degan tavbamga tayandim. Agar bu maqsadingiz meni o'ldirish bo'lsa, chiroyliroq o'ldiring. Yo'q, tarbiya qilish kerak bo'lsa, tarbiyamni oldimmi? Meni qo'yib yuboring degan. Hazrat Umar uni qo'yib yuborganlar, Abu Musa Ash'ariga xat yozganlar. Borgan joyida hech kim bu bilan gaplashmasin. Salom bermasin, aliq olmasin, oldi-berdi qilmasin. Yakkalab qo'ylaring deganlar. Borib shahriga borgan juda e'tiborli odam ekan, mahallada hamma hurmat qiladigan odam ekan, Hazrat Umarning bu xatlaridan keyin hech kim salom bermay qo'ygan. Bir to'da odamning oldiga kelib o'tursa, hamma gur turib ketar ekan. Nima uchun bunaqa qildilar? Din, birodarlar, u vala-vala qiladigan odamlarning gapining ustiga qurilmaydi. Bu fitna, bu fitnani oldini olish uchun qattiq, ya'ni strogi rejim kerak. Ba'zan ahli bid'atlarga qattiq gapirib yuboramiz, ba'zan rahmimiz ham keladi. Qo'yishunga qattiq gapirmaslik kerak deb o'ylaymiz. Lekin ba'zan o'sha ahli bid'atlarga qattiq gapirishlik zaruriy ekanligini kitoblarda ko'ramiz. Qattiq gapirilmasa fitna ko'payib ketyapti. Qattiq gapirsangiz odamlar seskanadi, ko'radi, eshitadi va ko'pchiligi to'g'ri yo'lni tanlaydi. Demak, o'sha g'arib bo'lgan, Qur'onda hamma ham tushunavermaydigan masalalarga urg'u berildi. Dastlabki tafsirlar yozilish ya'ni vaqtlarida, hozir qancha bo'ldi? Hop. Tafsirlar turlari haqida ham bob bor ekan, shuni o'qib qo'yamiz, shu bilan Alloh xolosa bugungi mavzuyimizni to'xtatamiz. Anva'ut tafasir. En tafsirning turlari bor. Yuqorida mana boshlanishi nima bilan boshlanibdi? Umar ibn Abdul Aziz davrlariga kelganda hadislarni yozishlikka ehtibom kuchaydi. Shu o'rinda yana ba'zi narsani aytib ketay, birodarlar, biz shoshilmaymiz. Iloji boricha mavzularni esimizga kelgan, Alloh ilhom berganicha kengaytirishga harakat qilamiz. Qur'oni Karimning yozilish vaqti bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida yozilgan. Masalan, Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ga o'xshagan kotibul vahiylar bo'lgan. Marvon ga o'xshagan radhiyallohu anhu, Muoviyaga o'xshagan radhiyallohu anhu sahobalar ham kotiblik qilishgan. Yozishni bilgan sahobalarni olib kelib payg'ambar alayhissalotu vasallam yozdirganlar. Bular terilarga, suyaklarga, postloqlarga yozilib, har kimning uyida saqlangan. Lekin Qur'onning asl bizgacha yetib keladigan, hozirga qadar yetib kelyotgan qorilar o'qib sizga sanadi bor qorilar, Qur'onni sizga yetkazayotgani aslida mushaf asos bo'lmagan Qur'on. Ya'ni yozuvdan kelmagan u birinchi. Birinchi tariqasi hifz bilan kelgan. Yoddan kelgan. Yoddan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Jabroil alayhissalomdan eshitdi va o'sha eshitganlarini sahobalarga o'qib berganlar. Sahobalar uni yod olib, ya'ni hayotlarida buni doim takror qilib yurib, yozganlari yozib qo'ygan, yozmaganlari yodda saqlagan. Keyingi ummatga yetkazishgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam dunyodan o'tganlaridan keyin sahobalar ichida 70 ta qoriga suiqasd qilingan. Qorilarni din dushmanlari aldab chaqirib o'ldirib yuborishgan.
Uşanda Hazreti Umar radıyallahu anhu taşviş kılıp karılar ötüp gitip kalıyordu. Çünkü Kur'an'ı yazıp koyaylık degenler. Karılar kop komese hiç yok resimde kalsın degen manada. Ulumul Kur'an'da bu bahs batafsıl toktalilgen. Ben ne için bunu eğitip ben? Yazış, tafsir yazış, hadisler yazış meselesi de siz meydanda hazır sünnet inkarçılarına robar obalasız. Avvala misyonerler, yok ki ateist dahriler hazır başlaştı. Araplarını içi de ateist bugün İslam'a şubha uygatıp, İslam'ı işançsız din sıfatı da adamlar içiye vasvas tarikat etken cemaalar Özbekçe tercümelerini başlaştı. Çünkü doldurup kalmaslık gereği buralarlar. Biz ne dinimizini biz geçe yetip gelişlik meselesi şuna kengi işançlı yollar bilen yetip geligen ki İslam ümmetini yeryüzüden birer dağına kalmagunca kırıp taşalmasa Kur'an'ı İslam'ını yok atalmaydı hiç kim. İslam şuna kadar. İslam kitaplarını özüge yine bağlı bulup kalan dinemez. İslam fakat yine rivayetlerdeki yazılarga, resimlerge bağlanıp kalan din emez. İslam hayatka bağlı din. İslam insaniyetke bağlı din. İslam siyasetke, İslam iktisatke, İslam hayatının her bitti cebhesige tamur yoygen din. Asluha thabitun. وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاءِ deydi Allah Ta'ala. İldizleri yerinin yetti kavati geçe tamur atken din bu. Şahları yetti kat asmanını egellegen din bu. Şimdi bugün misyonerler sizge Kur'an-ı Kerim'in kitabını özüdeki resimden yani suretten okup mene bu cahide hata bırakken mene bu doğru kemiydi deydi. Yakşilep tükülseyiz o mananı natoğru eytiyetken böyledi. Biz süyengen İslam menbelerige süyenmezden özünün şahsi mantığıge yani selbi fikrige süyeni olup bunu din deyip sizini aldayetken böyledi. Dinden biraz haberi yok adam onların gapını eşitip deyip şüphaya düşedi. Siz birader bu sohbetlerini eşitkenden keyin hatırcayan bolin ki bizni dinimiz kandaydır dinden uzak dinge düşman bolgan taifelerinin aytken manası üstüge kurulmagan. Sünnet inkarçılara eytedi. Hadis kereymez. Nimege? Çünkü hadislerini yazıştan peygamber kaytargen deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını sansırab gepiredi ular. Nimege? Ha peygamber aleyhissalatu vesselam dersler Kur'an ayetleri bilen hadisi şerifler aralaşıp ketişliğiden iştihat kılıp eytkerler ki hadislerini yazmayınlar. Kur'an'ını yazınlar, hadisini yazmayınlar degerler. Dersler. Keyinchalik. Uchga yaqin rivoyat bor, ya'ni sahih rivoyatlar. Hajjatul vadoda meni gaplarimni yozinglar deganlar. Meni gaplarimni keyingilarga yetkazinglar deganlar. Yozib olsam maylimi degan bir sahoba yoz deganlar. Yana bir joyda bu til hech qachon yolg'on gapirmaydi, yozavur deganlar. Mana yozishga targ'ib bo'lgan. To'g'ri, yozish sanadi bilan ham kelgan, lekin dinning asli birodarlar sünnet inkorchilariga eng qattiq zarba din bizga yod orqali sanat bilan ham kelgan. Yodlash orqali. Hozir Qur'oni Karimni o'qigan paytingizda uning tajvid qoidalarini kitobni o'zidan chiqara olmaysiz. Majbursiz bir ustozdan Qur'onni ta'lim olish, og'izma-og'iz qanday qiroat qilinadi, qayerda ishmon bor, qayerda ravun bor. Ha? Bularını hammasını kıraattan alasız. Ağız mı ağız, söz mü söz alasız. Bana bu rivayet bugünge kadar trik. Kur'an bizge trik halde yetip geliyordu. Yazışke şunaka taqiq bolgan degen davanı kotariyatken avvala misyonerler ularını içimizdeki köpekleri dahriler, ularını içimizdeki o'sha kuchuklari sünnet inkorchilari o'sha hadis manbalaridan İslam ummatini shubhaga tushirib keyingi etapda Qur'onga hujum qilishlikni reja qilishgan. Buni oldini olish uchun bu ma'lumotlarni bilib qo'yishimiz kerak. Endi tafsirlar yozilishligida tafsirning turlari bor.
Bu haqida toxtalamiz. Kanatil muhawalatul ula lit tafsiri ta'tamidu alal ma'thur min hadis Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ma nuqila anis salaf. ثم تدرج التفسير بعد ذلك لتدوين العلوم العقلية إضافة للتفسير النقلي. دسلب تفسير يازشلكتا برج مفسرلر نبي صلى الله عليه وسلم دن وسلفتن روايات قلنجن موزولرگه اعتبار قلتشتا. قرآن آياتلاري تفسير قلاركن Kur'an'ın özü bilen, yok ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadisleri bilen, yok ki şu zamanda yaşayan sahabeler, yok ki sahabeni kurgan tabi'ilerinin kavulleri bilen tafsirini, yazışını başlaştı. Birinci tafsirinin manbeleri, yani no, yani mavzusu. Sonra tafsir ikinci etapke, keyingi baskıçka öttü. Bu baskıçta akli, tafsirlarni ham naqli tafsirlar yoniga qo'shishdi. Masalan, Qur'onda mana bu oyat bor, bu oyatning ma'nosi mana bu oyatga ko'ra bu, payg'ambar alayhissalom bu oyatga mana bu ma'noni aytganlar, sahobalar bu oyatga bu ma'noni aytishgan deb mana bu salaf naqli dalillar. Endi aqli dalil bu oyatga ko'ra mana bu aqli dalillar ham bor deyishdi, qo'shildi. وبدأ هذا الجانب يتضخم شيئا فشيئا متأثرا بالمعارف العامة والعلوم المتنوعة والآراء المتشعبة والعقائد المتباينة. وشا عقلي دليل صفة دا قوشلجان موزولر كين چلك أمتني إيش دا كين موزولر جايلان بكتة. بو Az azdan koşuldu, lakin katta katta mavzularga sebep bo'lib ketdi. Aqli dalil koşuldu, Kur'an'ga. Ommaning ichida mashhur bo'ldi bu ma'lumotlar. Turli xil ilmlarga sebep bo'ldi bu ma'lumotlar. Yani hadisni rivoyatda o'zi bilan ma'nosini aytishdan qo'shilgan aqli bu oyatga aqlan qarasak, mana bu ma'nolari ham bo'lish ehtimoli bor degan gaplar. Az az koşulup katta mavzularga sebep oldu. Turli ilimlerge eşik açtı. Odamlarını her türlü fikirlerge, bolishlarga sebep oldu. Keyin akideler, mana şu akli deliller akıbeti de bölünüşü başladı. Demek, etibar verin. Yaxşı cihat ham buldu, şu bilen birge salbi cihatlar ham payda oldu şunun orkasıdan. وامتزج كل ذلك بالتفسير وتحكمت الاصطلاحات العلمية والأقاعد المذهبية بعبارات القرآن الكريم. نما بولده؟ هر كم اوشا عقلي دليلرگه كيگن پايتده اوزنين عقيدسدن اوزنين طائفسدن اوزنين گروه منفعتلردن كيب چقب عقلي دليلرگه مايل بولشنو باشلده و اصطلاحلر عقيدوي مذهبلر Qur'on iboralari bilan tashkil qilishni boshlashdi. Boshida nima degan edim? Qur'onga o'sha yuqoridagi madrasalarni e'tiborga olmay, har kim o'zining aqli, o'zining tushunchasi bilan ma'no aytishni boshlasa nima bo'ladi degan edim. Mana o'sha nima bo'lganligini aytishyapti. Dastlab ixtiloflar Qur'onga o'zining aqli tushunchalari bilan ma'no aytgan toifalarning oqibatida ixtiloflar paydo bo'ldi. وظهرت آثار الثقافات والفلسفات في تفاسير القرآن. قرآن تفسيرنا أقسمس شو نقد داورجي كيلد. 3. 4. عصر بو. 4. هجري عصر لارجي كيجند. قرآن تفسيرلرنا أقسمس. أثارلر حديث. قرآن تفسير قرآن. قرآن تفسير حديث. قرآن تفسير صحابنا قولدان تشكره. أقلي دليلر. برينچ پلانگی چکشنه باشلده. أقلي دليلرنا asosiy e'tibor markaziga olib kelib qo'yishdi va natijada o'qisangiz o'sha davrni saqofati yer yumaloqmi yer nimani ustida turibdi misol uchun kabi falsafalar falsafiy qarashlar Qur'oni Karimning tafsirlaridagi mavzuga aylanib qoldi. Varaha kullu man bara'a fi
fennil ulum yufessirul Kur'an alal fennilleri bara'a fihi. Odamlar keyin qaysi fanda, qaysi mavzuda mutaxassis bo'lsa, Qur'oni Karimning tafsirida o'sha mutaxassisligiga urg'u berishni boshlab ketib qoldi. Ana fanlar shunga qarab ajrab ketdi. Nima uchun buni muqaddimani aytibdi? Chunki tafsirlarning turlari qanday paydo bo'ldi degan savolga mana shu sabablar turtki bo'lganligini bildirish uchun aytibdi. Aqliy dalillar qo'shilishni boshlagandan keyin har kim o'zining sohasiga urg'u berishni boshlab yubordi. Birinchi nima bo'ldi? At-tafasirul lug'aviyya. Birinchi tafsir turlari o'sha G'aribul Qur'on, Qur'onning tafsiri lug'aviy ma'noga urg'u beradigan. Fal-lug'aviy va nahviy yahtammu bi janibil i'rob va wujuhihi. Bu tafsirda Qur'onning i'roblari, masalan innama yakhshalloha min ibadihil ulama desa, shotta innama nima, yakhsha nima, Allohu bo'lsa nima bo'ladi, Alloha bo'lsa nima bo'ladi, mana bunga urg'u berdi. Lug'aviy, nahviy, tarkibiy, grammatik, orfografik jihatiga urg'u bergan tafsirlar. Mana shu masalalarda a o'qiladimi, u o'qiladimi, ya'lamun o'qiladimi, ta'lamun o'qiladimi? Mana bunga urg'u berish, shuni o'rtasidagi xiloflarni zikr qilish mavzulariga sabab bo'ldi bu tafsir. Va yukthiru minash shawahid nathriya va shi'riya kama fa'ala Zajjoj. Demak, shu ma'noda masalan Zajjojga o'xshagan nahviy olimlar, lug'aviy olimlar nasriy tafsirlarni yozishdi. Shu Qur'oni Karimga tegishli Vohidiyga o'xshagan olimlar, ular Basit degan kitobni, Abu Hayyon Al-Bahrul Muhit degan lug'aviy nahviy tomoniga e'tibor qaratgan tafsirlarni yozishdi. Birinchisi bu. Ikkinchisi At-tafasirul aqliyya. Ana aqliy jihatga e'tibor qaratadigan tafsirlar. Aminhum man ana fi tafsirihi bi aqvalil hukama wal falasifa. Bu tafsirlarda donishmandlarning, falsafachilarning fikrlariga suyangan tafsirlar. Qur'onni arabchadan o'qiydi, tarjimasini qiladi, tafsirini yozadi, lekin fikrlar donishmandlarning, falsafachilarning fikriga suyangan tafsir bo'ladi. Va ularning, falsafachilarning, qadimgi o'tgan falsafachilarning fikrlaridagi shubhalar bayon qilinadi va ularga raddiyalar beriladi Qur'onning oyatlaridagi dalolatlar bilan. Buni kim qildi bunga o'xshagan tafsirlarni? Fakhruddin Razi'ga o'xshagan zotlar qilishdi. U kishining Mafatihul G'ayb degan tafsir kitoblari bor. Mafatihul G'aybda aqliy dalillar bilan o'z zamonalaridagi Qur'onga noto'g'ri ma'no aytish oqibatida Mu'tazila bo'lgan, Mujassima bo'lib qolgan turli toifalarga raddiyalar berdi. Bugun Fakhruddin Razi'ga o'xshagan zotlarni adashganga chiqarayotgan bolachalar aslida bularning nima ish qilganlariga ko'zini yumyapgan odamlar, yoki ko'rmagan yoki ko'rib turib ko'zini yumyapgan odamlar. O'sha zamona shu aql bilan tafsirga har turli narsalarni tiqishtirayotgan paytida Fakhruddin Razi'ga o'xshagan zotlar tafsir yozdi, Mafatihul G'ayb dedi nomini va bu tafsirda toifalarni aqliy dalillariga qarshi Qur'onni o'zi bilan aqliy raddiyalarni berdi. Buni nima deyiladi? At-tafsirul aqliyya deyiladi. Aqliy tafsir. At-tafasirul fiqhiyya. Fiqhi tafsirlar bor. Buni ahkomul Qur'on deyiladi. Qur'ondagi ahkom oyatlarining tafsiri. Wa hiya allati ana muallifuha bistinbatil ahkamil fiqhiyya min adillatiha. Bu kitoblarda, ya'ni fiqhi tafsirlarda Qur'oni Karimning hukmga tegishli fiqhi masalalarining istinbotlariga Qur'onning dalillarini keltiradi. Mavzusi shu. Va iradul furu'il fiqhiyya kullun wifqa madhhabihi ma'ar raddi ala man khalafahu min ashabil madahibil ukhra kama fa'ala al-Jassas al-Hanafi fi ahkamil Qur'on. Endi ahkomul Qur'on nomi bilan Qur'oni Karimda masalan
Bismillahirrahmanirrahim de başlaydı da. Hop, Bismillahirrahmanirrahim Kur'an-ı Kerim'nin ayetlerden mi? Her bir surenin başındaki birinci ayet mi? Yoki Kur'an'da fakat bir tane ayet halas mı? Savol, ijtihodiy mesela. Hanefiler bunu Kur'an'daki bir ayet deydi. Şafiiler bu her bittesi her bir surenin başındaki bir ayet deydi. Bunga o'xshagan masalalar ortasında ixtiloflarda her bir mezhep mensubi özünün mezhebini ijtihodini kuvvetleş uchun fiqhi tafsirlarga murojaat qilishdi. Masalan, Jassos Hanafilardan bo'lganlar, bu kishini Ahkomul Qur'on degan kitoblari bor, Hanafilarning dalillarini quvvatlab tafsir qilib yozganlar. İmam Qurtubi, Malikilerden bo'lganlar, u kishini o'sha Qurtubiyning tafsirlarini ko'rsangiz, Qurtubi Ash'arilardan. Bu kishi Maliki mazhabining fiqhiga urg'u berganlar. Buni nima deylar ekan? At-tafasirul fiqhiyya. Keyingisi, 4-uncisi At-tafasirut tarixiyya. Tarixiy masalalarga urg'u bergan tafsirlar. Wa hiya allati ana muallifuha bil qisas va akhbar al umam as-sabiqa kama fa'ala Tha'labi wal Khazin. Tarixga urg'u bergan tafsirlarda uni yozgan muallifler ya'ni Qur'onning qissalariga urg'u berishgan, bizdan oldingi o'tgan ummatlarning xabarlariga urg'u berishgan. Buni Sa'labiyning tafsiri bor ekan, Xozin degan zotlarning aynan tarixga aloqador bo'lgan tafsirlari bor. Tafasirul firaq. Ya'ni boshqa toifalarning tafsirlari, firqalarning tafsirlari. Wa hiya allati wada'aha ashabul firaq wal aqaidul mutabayina. Ya'ni boshqa toifalar, masalan Mu'tazilalar, Mu'tazilalar o'zlarining aqidalarini oshkor qilishlik uchun Qur'onga tafsirlar yozishgan. Bularni at-tafasirul firaq deb nomlanadi. O'zining mazhabini, aqidaviy mazhabini quvvatlash uchun Qur'onga tafsir aytadi. Ya'ni maydonda bugun hech narsadan bexabar bo'lib gapirayotgan odamlar ne kadar sayos manzilda ekanlarini bilishsin. Tarixda İmam Maturidiy, İmam Ash'ariyga o'xshagan zotlar tafsir yozgan Mu'tazilalarga raddiya berishgan. Qur'onga tafsir yozgan Mu'tazilalar. O tafsirda Qur'onning har bitta oyatida o'zining aqidasini quvvatlab ma'no aytgan. Bularga İmam Maturidiy, İmam Ash'ariylar raddiya bermasa 100 yil qolmasdan ahli sunna cho'kardi. Alloh taolo shu zotlarni maydonda haqiqiy mujohid qilib, ilmiy maydon mujohidlari qilib chiqardi. Ular Mu'tazilalarni, Xavorijlarni, hatto Dahriylarni Qur'on oyatlari, tafsirlari, usullari bilan raddiyasini berdi. Bugunga qadar islomning yetib kelishligida asosiy jonkuyarlar ular edi. Muhabilina ta'vil kalamillahi hasba madahibihim. Firqalar tafriqaga uchragan Mu'tazila mujassimiga o'xshagan kishilar o'zlarining mazhablarini qo'llab-quvvatlash uchun oyatlarni ta'vil qilishardi. Shu joyda bir narsani aytay. Ta'vilni ma'qul usuli bor. Birinchi darsimizni, ikkinchi darsimizni eshitgan ko'rgan ta'vilni nimaligini. Lekin o'zining mazhabini qo'llab-quvvatlash uchun ta'vil qilsa ta'vil o'rniga tushmasa bu tafasirul firaq deyiladi. Har turli tafriqaga ketgan jamoalarni o'z mazhabini qo'llab-quvvatlash uchun ma'no aytishi deyiladi. Bugun bor-ku. Bugun ham ko'zimiz ko'rib turibdi-yu. Oli Imron surasining 104-oyati Hizb ut-Tahrir uchun nozil bo'lgan emish. Mana shu tafasirul firaq shu. Ma'no aytsangiz Qur'onni oyatini o'qiydi, ma'no aytganda mana shu oyat bizga tegishli deydi. Bular manba sifatida, hujjat sifatida dalil qilib olinmaydi. Kama fa'ala ar-Rummani wal Jubba'i wal Qodi Abdul Jabbar va Zamakhshari. Bular Mu'tazilalarning katta mufassirlari. Rummani ham Ali Jubba'i Ash'ariylar, Imom Ash'ariyning ustozi. Ikkinchi otasi ya'ni.
İmam Eş'ari Ali Cübbai'de ders alıp 40 yıl onu üyde hizmet kılıp 40 yıldan keyin onge keyin raddiye bir işi başlayken. Ali Cübbai Mutezilelerinin dadası en kattalardan imamları. Bunun tafsiri var. Kadi Abdülcebbar juda meşhur Mutezilelerinin allamalarıdan. İmam Zamakhşari ham Mutezilelerden bu geller. Ahir akıbette tabaki gelleri doğrusu getler var. Lekin Keşşaf uşa tafasiril firakka kiradı. Unda mantiq ve hatta İmam Zamakhşari şu tafsirini yazgan paytlari da bir joyga borsalar kimsiz dese Anaz-Zamakhşariyu al-Mu'tazili derken. Man Mu'tazili Zamakhşariyman derken. Maqtanarken yani. Keyingisi tafasirul mutasavvife ve hiyelleti qasada muallifuha nawahid targ'ib ve terhib واستنباط الأسرار الباطنية والإشارات الرمزية كما فعل ابن عربي أبو عبد الرحمن السلمي. Keyingi tafsir botiniy tafsirlar deyiladi. Bu kitobda mutasavvuflarning tasavvuf namoyondalarining tafsirlari. Mavzusi tasavvufga tegishli. Tasavvuf nimani mavzu qilib oladi? Targ'ibni, tarhibni, jannatni va'da berish, jahannamdan qo'rqitish Allohga yakka ibodat qilishlikdagi ramziy ishoralar, oyati karimalardagi botiniy ishoralarni istinbot qilib chiqarish. Masalan bittasi wala taqrabus solata va antum sukaro. Oddiy zohiriy ma'nosi nima? Hamma qabul qiladigan ma'nosi mas holingizda namozga yaqinlashmang degan. Botiniy tafsirda nima deydi shuni? Dünyaya mas bo'lib qolsang, xayoling dünyaya botib qolgan bo'lsa, namozga yaqinlashma degani. Bu nima degani? Dunyoni mas, ko'proq Allohni zikr qilishlik bilan keyin namozga degani. Targ'ib tarhibda ajoyib manfaatlari bor. Shu bilan birga botiniy tafsirga urg'u beraman deb ko'p zalolat tafsirlarini aytib o'rganlar ham bor. Ya'ni bu joyda mutasavvuf bo'lgan Ahli sunna val jamoaning sufi tariqati bilan bizgacha yetib kelgan ulamolarga bu gap tegishli emas. Ularning tafsirlari albatta manfaat beradi. Lekin adashgan toifalarniki ham bo'lgan. Bu joyda Ibn Arabiyning tafsirini aytibdilar. Abu Abdurrahman Sulamiyga o'xshagan zotlarning tafsirlari botiniy tafsirlardan hisoblanadi, deyaptilar. Qisqaroq qilmoqchi edik. Yana uzunroq bo'ldi. Alhamdulillahi robbil alamin. 1 soatdan o'tdimi? 1 soatdan o'tibdi. Bugungi tafsirga tegishli suhbatimiz mana shundan iborat. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatni manfaatli qilsin, undan foyda olib qiyomat kunida ulkan ajrlarga erishishimizni nasib qilsin. Subhanaka allohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين